bola haliyam kelgani yo'q. Shu o'g'lingizni juda taltaytirib yuborgansiz-da. Onasi u ishlayapti. Kimlarningdir bolasiga o'xshab sayyoh yurmayapti-ku. Mayli, yursa ham, ishlasa ham, lekin xotiniga umuman e'tibor yo'q. Mana uylantirganimizga ham 4 yil bo'ldi. Haligacha kelin bilan oralari yaxshi emas. Nimagadir kelinimiz doim xomush yuradi. Sizga gapiryapman. Hech e'tibor berganmisiz? Vahima qilma onasi. Senga qolsa osmonni urib yerga tushirasan, ha? Men ko'rganimni, sezganimni gapiryapman. Ana, soatga qarang, necha bo'ldi? Bu arzandingiz hali ham kelgani yo'q. Geldi şekilde. Şaşma onası. Otur sen çıkma koy kol. Hatın ne özü kutu oladı. Sen yaşlar ki halal verme. Koptu. Bugun siz yaxshi ko'rgan ovqatingiz. Chichvaran tayyorlagandim. Qayrilib ham qaramadingiz. Nega hammaning telegramlariga javob beradilar u, lekin men yozsam hatto ochib ham qaramaydilar. Axir kim uchun bu yerda yashayapman? To'xta dedim. Yo'q, oyijon, yo'q. Voy. Voy, menga qara. Oyi. Yana qayoqqa? A? Qayerga bo'lardi, oyi? Ishxonadagilar bilan dam olgani chiqyapmiz. Dam olgani? 6 kun ishxonada bo'lsang, a? Ayolingga qachon qaraysan? Bolangni qachon o'ynatasan? Parkka olib chiq, dam olish kuni. Bir chiroyli joyda ovqatlaninglar. Seni oilang tinch bo'lsa, meni qulog'im tinch bo'ladi. Oyi, qiz gaplarini gapirasiz. Xuddi bular yolg'iz qolayotgandek. Men o'ynab yurganim yo'q. Har kun ishda bo'lsa. Soat nechagacha ishlaysan? Kecha kechqurun qarab turdim. 12 da kelding, ha? Oyijon, korxonaga hozir investorlarni to'playapmiz. Shuning uchun ishxonada yarim kechasigacha qolib ketyapman. Xo'p. Bugun ertalabdan yana vohli chiqib ketyapsanmi? Oyijon, yosh boladek tergamasangiz yaxshi bo'lardi. Men ham yosh bola emasman. Nima qilayotganimni o'zim yaxshi bilsam kerak. Sen onangga gap qaytaryapsanmi? Oy, o'rtoqlarim chaqirishyapti. Bormasam bo'lmaydi. Yana o'rtoqlaringmi? Hoy bola. Qayoqqa shoshayapsan? A? E buncha shoshadi bu bola, a? Senga gapiryapman. Tovba qildim ey. Yaxshimisiz? O'tiring, mashinaga olib borib qo'yaman. Yo'q, rahmat, uyim uzoq emas. Yo'q, bilaman, qo'lingizdagi sumkalaringiz og'ir shekilli. Ay, chiqsi yo'q. Yo, mayli. Yo'q, qo'yavering. Yo, keling. Chiqmang. Rahmat.
Dadası, oğliz işxonasi bilan dam olishga ketdi. Bugün yakşamba bo'lsa, dam olish kuni uyda bo'lsa bo'lardi. Hadib, o'g'lingdan nolayvermagin onasi. Nolaganim yo'q. O'g'lingiz qanaqadir sovuq qolmaydi. Xotiniga befarq. O'g'limizning xarakteri o'zi shunaqa. Sen ahamiyat berma. Qanaqa ahamiyat bermayman. Eng yomoni bilasizmi nima? Erkak kishi ayoliga e'tibor qilmaslik. Bilasiz. Kelinimiz hali yosh, chiroyli. Ozgina xotiniga e'tibor bersa bo'lardi. Kunam isib ketdi. Mashina ochib qo'ysam sizga xalaqit bermayman? Yo, cho'ring. Xotiniga shuncha og'ir sumkalarni ko'targizib qo'ygan erkak qayerda yuribdi ekan? Dadamiz ishdalar. Bugun yakshanba bo'lsa, boshqa erkaklar ayolimni aylantirishga olib chiqaman. Birga ovqatlanamiz deb o'sha yakshanbani intizorlik bilan kutishadi-yu. Nima xushomad qilyapsizmi? Ayo, shunchaki aytdim qo'ydim-da. Shu yerda chekkaroqda to'xtatib yuboring, yetib kelib qoldik o'zim. Agar xohlasangiz, uyingizgacha kuzatib qo'yaman. Yo'q, ko'rganlar nima deydi? Xo'p, nech pul bo'ldi aka? Ya pul ishlatmas. Xo'p, rahmat. Mayli, sog' bo'l. Ahmoq erkaklar ham bordi. Shundoq chiroyli xotinni bitta o'zini ko'chaga chiqarib oldi. Layzaxon? Layzaxon? Uydamisiz? Laziza? Voy, kiring. Assalomu alaykum. Ay, assalomu alaykum qo'shnijim. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Yaxshi o'tiribsizmi? Namuncha bu chiroyli ko'ylaklar, yangi ko'ylaklar kiyibsizmi? Ha, jiddi? Kecha xo'jayinim sovg'a qildi. Ha. Qani? Voy, rosa yarashibdi. Xuddi o'zingizga atab tikilgandek dedi-ku, qoyilman lekin. Rostdanmi? Rostdan. Qarang, rangi ham o'zimga tushgan-a. Gapirmang. Siz hamchi turmush o'rtog'ingizga aytib, xuddi shunaqa ko'ylak oldirib oling. Voy, qaydam olib berarmikin lamanga. Nima olib bermaydilar? Xotiniga sovg'a olib bermaydigan erkak bo'lmaydi. Sovg'a oldira olmaydigan ayollar bo'ladi. Yo'lini toping-da. Qanday qilib undan ko'ra pulini olib, o'zing borib olaver deydilar-da. Ha, yaxshi-ku. Shundoq to'g'ri butikka borasiz-da, qimmat ko'ylakdan olib olasiz. Keyin ishdan kelishlargacha chiroyli qilib kiyib kutib oling. Pardoz ham qilib oling. Keyinchi? Ha, keyin nima bo'lardi? Turmush o'rtog'i sizga mahliyo bo'ladilar. Keyin birorta restoranga ovqatlangan olib boradilar. Shunaqamikin? Voy, ko'rasiz, o'xshaydi. Mayli, men ketdim, qo'shchan gaplashamiz. Qing. Azizaxon. Voy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima qilib yuribsiz bu yerda? Mehribon oyijonimga ko'ylak tanlashga tushdim. O'zlaringchi? Men ham shu o'zimga ko'ylak olmoqchi bo'lib tanlayotgandim. Pochcha bitta o'zingizni chiqarib yuboribdi-da? Ha, mayli. Bilasizmi, sizga bunaqa rangda yarashmaydi. Sizga och rangda yarashadi. Mana, ana buni bitta ko'ring. Shunaqamikin? Chiroyli ekan juda ham. Chunki men o'zim ham mehribon oyijonimga mana shunaqangi och ranglarni sovg'a qilish yaxshi ko'raman. Yaxshi. Yoqdimi? Yoqdi.
Üzere. Klas. Hayır, bilmem. Alo. Dadası, yine doğru içi yapsız mı? Az yine yüreğim sançılgen de bu kolda. Şükürle de yüreğiz kop sançı yaptı. Şifahaneye bağırın. Eğer kireyi bulsa davala nasıl? Kireymez onası. Utup git hadi. Sakın ya dirmeyin. Kayserli kimin dadası? Şartta şifahaneye çıkayım, tekşirtireyim. Kaçan karasam, bekini alıp doğru içip oturas. A bu doğru olgurunu faydasından kora zararı ko. Bupta sen işinge keç kalasan. Nonuçta kıvogan bu sen işinge bol olur onas. Bupta, men işge gittim. Hali zaman kelin keledi. Kelin kegende eytin, çuçuara pişirsin. Maza kılıp bir geyimiz. Navariz uxlayapti. Yaxshi o'tiring, ya. O'zingiz ehtiyot qiling. Menga hali ko'p kerak. Mayli, yaxshi bo'lsin. Shundaysa, ketdim dadasi. Lazizaxon. Ko'yni yoqdimi? Ha, yoqdi. Shuning uchun sotib oldim. Tanlashib olganingiz uchun katta rahmat sizga. Lazizaxon, unda yaxshiligimni bitta yo'l bilan qaytarishingiz kerak. Ha, sizga mana bu vizitkani berib qo'yaman. Mana oling. Uyga borganda ko'yningni kiyib rasmga tushasiz baribir, to'g'rimi? O'shanda menga Telegramdan jo'natib yuborasiz. Tushunmadim. Lazizaxon, siz noto'g'ri o'ylamaysiz. Instagram, Facebook, yana va hokazo boshqa tarmoqlarga ham rasm qo'yasiz-ku. To'g'rimi? Bu bir iltimos xolos. Yo'q demaysiz degan umiddaman. Bilmadim. O'ylab ko'rim. Ha, aytgancha. Yuray, sizni uyingizga tashlab qo'yaman. Yo'q, rahmat. Lekin hali men oziq-ovqat do'koniga ham kirishim kerak. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Issiqchoying bormi? Boshim juda ham og'riyapti, chida bo'lmaydigan darajada. Haligi bugun yangi nima ovqat qilgansan? Chida bo'lmaydigan darajada og'riyapti. Tezroq ovqatingni olib kel. Qorningiz ochdimi? Hop. Hozir ovqat tayyorlayman. E'tibor ham bermadi-ku. Yangi ko'ylak nega oldim o'zi?
Qalaysiz, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshi keldingizmi? Mana bu gullar sizga. Rahmat. Qani, marhamat, o'tiring. Yaxshi keldingizmi? To'g'risi, kelmaysiz deb o'ylagan. Lekin taklifimni yerda qoldirmasdan kelganingiz uchun sizga katta rahmat. Arzimaydi. Rahmat. Qarab orasizmi? Boya buyurtma bergan. Juda ham go'zalsiz. Bugun har doimgidan ham ochilib ketibsizlar, Zahon. Ko'ynak ham juda ham yarashibdi. Rahmat. Qani, marhamat. Rahmat. Lazizaxon. Sochlaringiz ham o'zingizga rosa yarashadi. Bu ko'zlar, bu kipriklar qani edi bir umrga meniki bo'lgan. Bir narsani tushunmayman. Nega biz qalbimizdagi hissiyotlarni yashirib yashashimiz kerak? Kamron aka. Axir meni erim bor. Bilaman. Lekin siz eringiz bo'la turib yolg'iz yashayotgan ayollar bo'lasiz. Bilasizmi, Lazzaxon, men sizga borimni, mehrimni kerak bo'lsa, mana shu qalbimni bermoqchiman. Bilaman, sizga qo'ng'iroq qilganimda ko'tarmasligingizni ham bilaman, javob bergingiz kelmasligini ham bilaman. Har xil bahona qilishingizni ham bilaman. Lekin bitta narsaga ishoning. Men sizni rostdan yaxshi ko'raman. Kamron aka, meni tushuning, lekin buni hech ham iloji yo'q. Men bunday ishlarni qilib ko'rmaganman. Siz menga ishonasiz. Menga olib kelgan gullaringiz rostdan ham chiroyli ekan. Lazizaxon, siz bu gullardan ming barobarga arzirsiz. Sizi güzelliğiniz aldı da bu güller neme buldu? Hanım, hanım. Shu mehmonxonada qolamiz. Men uyga ketishim kerak, Kamron aka. Lazzi, sen hali ham muhabbatim chinligiga shubha qilyapsan. Bilasanmi, men sensiz umuman yasha olmayman. Sen meni hayotimsan, baxtimsan. Seni o'ylab kechalarim uxlay olmay chiqyapman. Yo'q demagin. Mana shu tunni birga o'tkazaylik. Uydagilarim xavotir olishadi. Shu ham muammomi? Telefon qilasan, bahona qilib qo'yasan bu. Sizinga qaynonang qaraydi-ku. To'g'rimi? Kamron aka. A bu yerda bizni kimdir ko'rib qolsa-chi, keyin nima bo'ladi? Azizim, hech kim ko'rmaydi. Men ataylab mana shu chekkaroqga olib keldim. Bu mehmonxonada tanishim ishlaydi. Azizim, sen uchun yoningda qolishga arzimayman. Yo shunchalik qadrim yo'q. To'g'risin. Unday emas. Bo'ldi-da. Qani ketdik. Yur. Azizda bilasan, bu kun hayotingda eng unutilmas kun. Qani yur.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat bolam. O'zing yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Namuncha kech qolmasang-a? Ofisda ishlar ko'payib ketdi. Aytgancha, Laiza ko'rinmaydi. Bugun xolasinikiga ketdi. Xolasi betob ekan. Keyin qo'ng'iroq qilib, bugun qolsam maylimi dedi. Xo'p dedim. Menga indamadi-yu. Telefon ham o'chiq. Sen mana shunaqa yarim kecha kirib kelganingdan keyin uyda nima bo'layotganini bilmasang, xotining hali yosh bo'lsa, ayol kishi bolam, qulog'i bilan sevadi. U har kuni seni kutib o'tiradi. Shirin so'zingni eshitgisi keladi. Mayli, ovqat yeysan? Yo'q, oy. Charchadim. Kirib damimni ola qolay. Qizing ham uxlab qoldi. Xo'p, oy. Kamron aka, siz bilan uchrashib yuribman-u, lekin erim bor. Endi nima qilaman? Bilasan, bilasiz. Men har doim yoningda. Sen hech narsadan qo'rqmay. Xo'p, mayli. Bo'pti, men ketdim. Ha, turdim. Bugun qanaqa kun ekanligini bilasizmi? Qanaqa kun ekan? Bugun yakshanba. Bugun 12 sana meni tug'ilgan kunim. Har doim isingizdan chiqadi. Hech ham tabriklamaysiz. Nima ekan deb ana? Bobur aka, siz uchun kimman o'zi? Senga nima bo'ldi, yana boshladingmi? Buni endi so'rayapsizmi? Siz har kuni ishdasiz. Kerak bo'lsa 24 soat yurasiz. Mundoq bir meni ham xotinim bor, bolam bor, oilam bor deb hech o'ylaysizmi? Namuncha sovuqqonsiz? Bo'ldi qilsang-chi. Dam olaman deganda yana didiyoyingni boshlaysan. Kelinimizni oxirgi paytlari yurish-turishi o'zgarib qoldi. Siz ham sezyapsizmi? Nega unaqa deyapsan? Kelinni o'ziga qarashi boshqacha deyapman. O'g'lingiz bo'lsa, ertadan kechgacha ishda. Bu kelin bu yoqda xohlaganini qilib yursa, dadasi oilani taqdiri nima bo'ladi? Nabirezam katta qiz bo'lyapti. Oldin keliningga rahming kelib gapirarding. Endi unga qarshi chiqyapsanmi? Men-ku qarshi chiqayotganim yo'q. Shunchaki nazorat qilish kerakmi-ekan deb o'ylayapman. Onasi, qo'y. Boburni o'zi nazorat qilsin. Barno. Qachongacha yoshlarni ishga aralashasan? Boburni o'ziga qo'yib ber. Alo. Qalaysiz, Lazzamon? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, Kamron aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Ishlaringiz yaxshimi? Bo'ladi. Menga ozgina pul kerak bo'lib qoldi. Pul? Qancha? 2000 dollar. 2000 dollar? Voy, ko'p ekan-u. Mandunchi pul yo'q. Ha, yo'q bo'lsa topasiz endi, malika.
Tushunmadim. Qanaqasiga topaman? Eringizdan so'raysiz. Katta joyda ishlaydi axir. Endi bir ilojini qilasiz-da. Nima deb so'rayman? Kamron aka degan tanishim bor. Shunga pul bering deb so'raymanmi? Lazzaxon, hozir sizga bir narsa jo'nataman. Keyin nima deb so'rash kerakligini o'zingiz bilasiz. Ablah! İflas! Bu nima? Qachon oldingiz? Qani, yoqdimi jonim? Maqsadingiz nima o'zi? Bo'lmasa bu rasmlaring butun internetda tarqatildi. Men bular hali shu maqsadda ko'rishib yurganmidingiz? Sen nima deb o'ylagandingiz? Ha, o'zing meni shirin so'zlaringni eshitding-ku. Bekorga aytishmas ekan, ayollar quloqi bilan yaxshi ko'radi. Senga o'zimni oshiq qilib ko'rsatdim. Mana, qarmog'imga tushirdim. Senga o'sha kun aytdim-mi? Senga unutilmas kun bo'ladi. Endi meni talabim bajarasan. Senga 2 kun muhlat. Pulni tezroq topib kelasan. Tushuntir oldim mı? Ablah! Nima qildim? Erimga xiyonat qilib qo'ydim-ku. Iblos! Qanaqa qibardandim? Qo'sa nima? Nima qilaman? Erim bilsa nima qilaman? Tiriklay o'ldiradi-ku. Nima qilaman? Tezroq pul topishim kerak. Endi pulni qayerdan olaman? Katta xatolikka yo'l qo'ydim. Bir firibgarning tuzog'iga ilindim-ku. Hozir. Oy, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, Lazzaxon? Yaxshimisiz. Kim kirib? O'zingiz. Yo, kirmayman. Sizda ishim bordi, shunga chiqqandim. Ha, tinchlikmi? Menga pul kerak bo'lib qoldi. Sizda bormikan deb chiqdim shunga. Ha, qancha kerak? $2000. Ha, shuncha pulni nima qilasiz? Haligi qishloqda ukamning bolasi kasal bo'lib qoldi. Shunga yordam bermoqchi edim ozgina. Voy, kasal og'irmi? Shunaqa desa ham bo'ladi. Puliz bormi qo'shni? Keyinroq qaytaraman albatta. Buncha pul yo'q menda. Uyda o'tirsam, ishlamasam, xo'jayinim ham hozir topishlari uncha yaxshi emas. Iltimos, Elvira opa. Yarmini bo'lsa ham top bering. Qaytaraman sizga hammasini. Ha, qiziqmisiz? Shuncha pulni qayerdan olaman? Katta pul ekan u. Laza. O'zi rostdan jiyaningiz kasalmi yo birorta muammoingiz bormi? Boshqa sababi yo'q, tamom vassalom. Sizni qadirdondik onam deb, opam deb ishonib chiqqandim. Voy, Lazzaxon, xafa bo'lmang. Menda uncha pul yo'q-da. Haligi gazga sut qo'ygandim, toshib ketmasin. Xafa bo'lmasizmi? Gaplasharmiz. Mayli. Thank you.
Hoş. Pullarni olib keldim. Oldin rasmlarni o'chir. Menga qara, bu yerda shartni men qo'yaman. Cho'z bilan. Tezroq bo'l, vaqtim yo'q. Nega bu yerda kam? Topganim shu. Topganim shu degin. Qolganini qachon berasan? Boshqa bir suman pul bermayman. Bu pullarni ham erim yashirib qo'ygan joydan olib chiqdim. Qayerdan olganing meni umuman qiziqtirmaydi. Tushuntira oldimmi? Rasmlarni o'chir. Pullarning qolgan yarmini bersang, ana undan keyin o'chiraman. Boshqa pulim yo'q dedim senga. Qanaqa iflos odamsan? Meni aldading, tinchimni buzding. Yana nima xohlaysan? Tanga ham xudoni yozgani bordir. Ber telefonni, o'chir deyapman. Hey, o'chira olmasang. Shunchalik ham sharmanda bo'lasan? Aybni faqat o'zingdan qidir, mendan emas. Ha, ertaga qolgan pullar qo'limda bo'lsin. Yo'qol. Aziza, nega telefonga javob bermaysan? Meni aldayman deb o'ylamagin. Bugun pullarni olib kelishing kerak edi. Pullar qani? Demak, pullarni Laziza olganmikan? Kamron. Kim bo'ldi bu? Telegram. Laziza-ku. Iflos. Xiyonat qildingmi hali? Ko'chada usta ishlatyapti ya. Ey xudoyim, bu yoqda Laziza kasaldi. Xonasida yotibdi, tobi yo'q. Bir necha kundan beri shashdi ham past. Eng yaqin dugonasisiz, sirdoshisiz. Bir gaplashib ko'rsangiz bo'lardi. Mayli. Haligi Barnopa, Laziza xon pul topdilarmi? Pul? Ha. Qanaqa pul? Ha, 2 kun oldin mendan qarz so'rab chiqqandilar. Bera olmayman degandim. Endi ancha katta pul edi-da. Qancha so'radi? $2000. $2000? Ha. Shuncha pulni nima qilar ekan? Jiyanim kasal, qishloqqa pul jo'natishim kerak degandi. Qanaqa jiyani? A kecha men xudam bilan gaplashdim. Bu to'g'risida hech narsa demadi-ku? Bilmasam, balki boshqa narsaga pul kerak bo'lgandir. Nega unda Boburjondan yoki mendan so'ramadi? Shuncha pulni nima qilar ekan bu kelin, hayronman. Keyingi paytlari kelin juda ham o'zgarib qoldi. Hech tushunmayapman. Laziza, shuncha pulni nima qilasiz? A? Nega qo'shnidan pul so'rab chiqdingiz? Gapiring. Nimaga jimsiz?
İflas. Suyuğa yok. Hey. Baba. Uzayını bas, ne kıl yapsan? Nege kelini uğur yapsan? Dede, ayı. Bunu kançalar uğursanız hem kim? Ayı, dede. Bu Kamron degan bilan birga yurarken. U bilan birga mehmonxonaga ham borishgan. Dadasi. O'sha Kamron degan suratlarini menga jo'natdi. O'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Sharmanda. Shu gaplar rostmi, kelin? Rostda, rost. Oyi, rost. O'z ko'zlarim bilan ko'rdim deyapman-ku. Ikkalasi rosa maishat qilishgan. Kelin, siz hali bizni yuzimizga oyoq qo'ydingizmi? Nimalar qilib yuribsiz o'zi? Meni kechiring. O'chir ovozingni. Bu uyda bir daqiqa ham qolmaysan, tushundingmi? O'zim sudrab olib chiqib tashlayman. Qizimiz esa men bilan birga qoladi. Shaxoydan dedim. Qayerga boraman? Oyi, dada, men o'g'lingizdan birog'izdan shirin so'z eshitganim yo'q shu paytgacha. Oy. Menga umuman e'tiboringiz yo'q, bildingizmi? O'sha pastkash bo'lsa ham menga shirin so'zlar bilan aldab qo'ydi. Nima qilay? Nima qilay? Hech qachon eshitmaganman men o'g'lingizdan bir mehr ko'rganim yo'q. O'g'lim oilasi uchun tuli kun ishlayapti. Bilasizmi nima uchun? Siz uchun, qizi uchun, biz uchun tinim bilmasdan ishlayapti. Odamlar eshitsa nima deydi? Bizni butun dunyoga sharmanda qilding-ku. Bizni tirikligini go'rga tiqding. Nomusga qoldirding. Men seni qizim deb uyimni to'ridan joy berdim. Orzu havas qilib to'y qildim. Bergan non tuzimga rozi emasman. Unaqa demay, oyijon. Yo'qol. Bu uyda bir daqiqa ham qolmaysan. O'zim sudrab olib chiqib tashlayman. Chiq dedim. Unaqa qilmaysan. Chiq. Chiq. Oyijon, aytdim. O'chir ovozingni dedim senga. Ko'rmasam o'lib qolaman. Chiq dedim. Nimaga bularni xiyonat qilishingdan oldin o'ylamading? Ayol kishini xiyonat kechirilmaydi. Aybimni tan olaman, pishaymonman. U pastkash ko'pchilikdan shunaqa qilib pul undirgan ekan. Menga seni ham, uni ham qizig'i yo'q. Hayotimizga boshqa kirib kelma. To'xting. Meni rostdan ham zarracha bo'lsa ham sevganmiz, faqat haqiqatni ayting. Buni eshitganda seni haqqing yo'q. Aman bo'l. Ha ha ha.